yigit uylanmoqchi ekan, to'ydan oldin ota-onasi bilan o'sha shar'iy to'y qilamiz deb kelishib olishdi. Lekin xudandachilik bo'lgandan keyin otasi turibdi, yo'q, o'sha zamonaviy to'y qilamiz, aro erkak ayol aralash hammasini qilamiz deb nima qilaydi? Ha, bunaqa narsalarni hamma maslahat qilib, mu'min musulmon inson Alloh harom qilgan narsalarni qilmaydi. U alohida munosabatlar bo'ladimi, yolg'iz munosabatlar bo'ladimi? Mana shuni tushunish kerak. Ota-ona ham tushunish kerak, bola-chaqa ham tushunish kerak. Allohni bandasiman deyapti, musulmon ummatiman deyapti. Demak, musulmonlikni o'zini, demak, qoidalari borligini yaxshi biladi. Ota ham, bola ham, erkak ham, ayol ham, katta ham, kichik ham shunga rioya qilish kerak. Inshaalloh shunda yaxshi bo'ladi.